Hurmatli akalar, ol tarixda hozir 40 mingdan o'sha baraka bo'libdi. O'sha semiz katta buqa. Hurmatli akalar, 500 kilodan 600 kiloning atrofida bo'lgan buqalar boshqa bozorlarda ham bir ko'ringlar. 40dan 43 minggacha sotilyapti do'stlar, kiloga tirik vazni. Agar 700 kilodan 1 tonnagacha bo'lgan buqalar do'stlar 44-45 uje 46 sotilyapti akalar. Boshqa bozorlarda ham ko'ringlar do'stlar, boshqa bozorlarda ham chiqaryapmiz. O'sha bozorlarni ko'rib, narx-navolarni qo'yaverasizlar do'stlar. Bugun oltarog'da mollar arzon bo'ldi do'stlar, o'ta arzon. 40 mingdan o'ta arzon bo'ldi. Sekin bahoni ko'rib, boshqa bozorlarni ko'rib shoshilmay sotaverasizlar akalar. Mollar qimillab qolgan. Semiz buqalar o'ta qimmat bo'lyapti. Dehqonlarda davri keldi o'sha akalar. Mana ko'ringlar, mana bunaqalar o'sha qimmatda qimmat sotish kerak do'stlar. Bunchalik olib kelib olishni o'zi bo'lmaydi. Assalomu alaykum. Salohiddin O'zkanalining aziz obunachilari va bizni uzoq yaqindan kuzatib turgan birodarlar, chorva ishqibozlari, YouTube ishqibozlari, hammalaringizga kun xayrli bo'lsin. Hafta kuniga juma, hammalaringizga juma ayyom muborak bo'lsin. Hurmatli akalar, biz Farg'ona viloyati Oltariq tumani Oltariq chorva bozoridan yosh ko'chatlar qatorida videorolikimizni boshladik. Do'stlar, mana shu yerda grifotlar chiqdi, 2-ta, 3-ta. Inshaalloh ular chiroyli qilib, narx-navolarni yoritib, qolgan akalarimizni sekin-sekin ko'rsatib o'tib ketamiz. Akalar, yosh ko'chatlar qatorida videorolikimizni boshladik. Videoni o'tkazib yubormay ko'rishlarni tavsiya qilaman. Inshaalloh chiroyli qilib ko'rsatib berishga harakat qilaman akalar. Bular lekin rasa sutga to'ygan variantidan ekan. Boshqa bozorlar ko'rasizlarmi? Kim qaytdan chiqaradi bir ko'raverasizlar. Narxlarni solishtirib kommentariyaga yozaverasizlar do'stlar mana. Ko'ringlarchi. Kanalimizdan ko'rayotgan mehmonlarimiz bo'lsa, ekraningiz o'ng tomonida qaytib sizga yoki obuna bo'lish tugmachasi turibdi. O'shani bir marta bosib qo'ysangiz, siz bizga obuna bo'lasiz. Bizda har kuni yangi videolar bo'layotgan yo'llarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lasizlar do'stlar. Telefon raqamlari bilan birgalikda qoldirib o'tib ketishga harakat qilaman. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana shu ko'viga 23 million 500 ming savdo ko'ribdi do'stlar. 23 million 500 ga sotilmadi. Mana shu bilan narigi ko'vi do'stlar. Mana qolganda qolganligi nasib qilsa duo. Mashalloh. Nasibsan hammaga. Keyingisini ko'rsatamiz do'stlar. Acha nechi pul berdi bozor? 5 deyapti. 15 narx aytilyapti. Bozor qancha berdi bozor? 12 million? Rahmat. Bozor 12 million so'm berdi akalar. 12 million so'mga sotib yo'q jonivor. Voy mashalloh. Mana nasibsan doim. Boshlardan do'stlar, Greyford boshlardan. Telefon raqam berasiz, telefon raqam berasiz. Boraman, salomat bo'ling. Bozoringizni bersin. Ha. Salohiddin aka. Bozoringizni bersin. 2630. Qaysi biri ketib qoldimi? Ketib qoldi do'stlar. Bitta zo'ri bor ekan, ketib qoldi o'sha. 2600. 2600. Yaxshi, necha pul so'radi bozor sizga? 7.5. Bermadingizmi? 7.5 million so'm do'stlar, 7.5 millionga sotilmadi. Bu o'zimizni mesni ola parodalardan, ha? Yaxshi. Onasi menda, foto ko'rsa ham bo'lsa kerak. Gibrid ekanda bo'lmasa. Ana, akalar, ko'ringlarchi, ko'chatdi, ko'chatidan aka 7 million 500 mingga. Necha oylik hozir? 5 oylikmi? Ha, 5 oy yo'q, bo'lmagan ham bo'lsa kerak, yana bilmadim. Bitta olib qolib, bitta mashq oldi. Sheriklari ketdi uja. Sheriklari ketdi. Hurmatli akalar, nomerni ayting qiziqqanlarga. Olib ketamiz. 91lik 108 87 86. Rahmat. Aka necha pul oldi? Aka necha pul oldi? Odamlar yashiradi, xalq bilib qolmasin dedi shekillida. Nima dedingiz? Avvalgi ham yo'q, endi xudo xolasa. Avvalgi ham endi o'tamiz. Xalq bilib qolmasin deb yashiradi shekillida. Akalarimizga aloqaga chiqaverasizlar. Savdolarni olish harakat qilaman. Ketdik. Sekin-sekin yosh ko'chatlarni ko'rsatib mana bu qaranglar. Tigirni qaranglar, bitta tigir turibdi. Akajicha qo'shib turing, mana shu tigir deb bitta ko'rsatib qo'yay. Yo'lbars deymizmi, nima deymiz buni qaranglar, tigirni. Aka necha pul berdi mashinasiga? Bozor. Jupiga necha pul? Jupiga 11 million 500. Yaxshi, jupiga kichcha qo'shsa sotadi, lekin mana bu rangi qanaqa bir rangi ajoyib. Kraska chek qo'ydingizmi? Buni qaranglar, akalar, rangiga bir e'tibor qilib qo'yasizlar.
sifatiga e'tibor qilmaysizlar, lekin katta bo'ladigan bo'lsa bor, mavjud dahshat bo'lib turadi, lekin kelajakka boragan lekin ular tavsiya qilaman, lekin rangi ajoyib. Mashina o'zi yakka o'zini nech pulga berib yuborasiz? Rangi o'tib beraman. Rangi yoqib qoldi lekin. Oltidan o'tib berasiz. Chovka. Chovka lekin. Telefon raqamini ayting. 99. 99. Pul yengillardan ko'rsatyapman akalar, talab va istaklariga binoan albatta. Aka nechi pul berdi ikkoviga? Jupiga. Jupiga 11.5. Ikkovi ham bu qacha? Jupiga 11.5 beribdi narxini ham. Ikkovi ham bu qacha? Salomat bo'ling. Bozoringizda. Necha oldimi? 11.5 ga qo'shlar ekan do'stlar. 1 metrga yetib yetmagan do'stlar. Biz dorda turmadik. Ana acaba nerede bu soda mı başlar? Soda ne olur? Ne çıplı verdi zaka? Salak mı? Ne çıplı soda geber zaka? 13 yarım, cüpüge mi? Rahmet, cüpüge 13 milyon 500 mi? Yehve bugün. Bu bakır çakır bozorlarda. Hürmetler gelir, maşin köyüce soda böyle yaptı. 13.500.000 so'm. Ana. Arka tamamdan çekin kursa çıkı hareket falan dostlar. Görüyorlar. Ana, bu da kızgın sodalar böyle yaptı. Vay maşallah. Nasıl bir şey var? Dostlar, ben onu boyayan biri 5'e varmasam 1 metrede atrafıda. Anası 1 metreye yetmeyen dostlar, olası. Olası 1 metreye atrafı da buluş kere adaşmasam. Ana, bu da kızın solda bir tek yaptı, nasıl kısım bu? Ne çıplı verdi ki bunge, bozor? 7 milyon. Derin bir var ya hakemge, ne çıplı verdi ki? 13 yarım. Ne çıplı bakayt yapsınız? 15 bakayt yaptı, 15 bakayt yaptı. Verin hakemge, beri var ya. Dostlar görüyorlar, bu da kızgın sodalar ketyapti, bu da zor, nasıl kısımda falanız, ama gelin. Yakışı, bana üstüne tıkıyor satana. Ne çıplı verdi, yata o dizek ya? 7 milyon kâmi var. 7 milyon kâmi var. Bazar ne çıplı soradı? 6. 6, vermediniz mi 6'ya? Dostlar 6 milyon kâmi sodası bu, tımaşı, şivetti. Bu özümüzü ceydarı mı ya, Kırgızistan'dan çıkan mı? Kırgızistan'dan çıkan mı, özümüzü kim ya? Özümüz, çatışken eken de gebrit gebrit bulgen eken dostlar bana körüyler ancamca odan bunu farklılaşıp yiyenleken şivetken çatışken eken gebrit varyantı da deko çilim tırçilim eken tırçilim nomor da etin 91'lik 660 21 86 salomat bo'ling, rahmat, bozoringizni bersin dostlar, aloqaga chiqib olasizlar, qiziqqan akalarimiz bemalol suvdan qilishlar mumkin. Mana keling. Bobo nechi pul berdi bozor? 6.5. 6.5 million so'm. Bitta baho berib qo'yasizlar mana shu bo'lsa. 6.5 million so'mga sotilmoqchi joni bor. Arqalarini ham ko'rsatib sizlarga. Voy mashalloh. Nasib qilsa yuqori hamaga. Nechi pul baho aytdilar? 7 million. 7 million. Jichcha qopdi o'zi, ha? Dostlar ozgina savdosi qopdi, 1 metr atrofida mana. Keyingisiga bilasiz. Aka nechi pul so'radi bozor? Bozor qancha berdi? 38. 3.800. 3.800 ga so'radi, kelaman shunga. Asosiy qunajini, ya'ni 3.800. Ammo dirsillab turibdi lekin qunajim bor-ku. Vijing-vijing deydi. Mana. Mana qarab turishlar. 3.800 ayak kolu yoğun egen uzun egen dostlar ayak kolları etibar koyarsın ayak kolları bir metrede yetmeyen bir metrede yakın desegen böyle uğradı ana bu kadar dostlar, bu kadar sekiyen kaytan bu kadar otorluğu bunacın bu kaçakır sekin sekin göstertik. Sodalarda alışkanı gel kalem hekeler.
Mana bu qolar ketdi. Aka sotildimi? Nech pul oldi? 57. Tushunmay qoldim, nech pul dedi mashina? Aka nech pul dedingiz? Tushunmay qoldim. Ikkitasimi? Ikkitasi 17 million 200 bo'ldi akalar. O'sha qora bilan narga. Ikkita qora. Bozor shovqin akalar. To'g'ri tushunasizlar albatta. Qo'ldan kelgancha yetkazib beryapmiz ma'lumotlarni. Manolarchi manolar qaranglar. Laykni bosib qo'llab-quvvatlab turaverasizlar akalar. Odamni faqat kamchiligini ko'rmaslik kerakda, faqat plus minus. Faqat plus tomoniga ham qarash kerak odamni. Ha, bunaqa dedi, bunaqa dedi, bahosini boshqa aytdi deb o'tgan safargi videomizda bitta ikkita akukalarimiz yozibdi. Narxi bunaqa dedi, siz bunaqa aytibsiz deb. Endi qo'ldan kelgancha yetkazyapmiz akalar sizlarga albatta sizlar zo'rlashlaringiz uchun. Ko'rdingizmi, mana savdolarni olishga harakat qilamiz, mana reyani bo'lib turgan savdolar. Nech pul berdingiz sog'a savdoga bar aka? 200 ga saytingiz. Manomi? Dostlar 208. 7 million 800 ekan dostlar. Bitta o'ziga, yakka o'ziga savdo bo'lyapti. Ko'ringlar mana. Oyoq qo'llari yo'g'on buqalarga ekan degan. Laykni bosib turaverasizlar buqalarga. Kelar buqalar o'ta qo'lvonidan yaxshidan ajin. 1 metrdan yuqori bo'lish kerak. 1.5 ga yaqin bo'yigan. Dostlar 1.5 ta atrofida. O'ta qizg'in savdolar. Mana haqiqiy realni bo'layotgan savdolar dostlar, mana mana shunaqa. Ko'rilachi. Aloqaga chiqaverasizlar dostlar, nomer qo'yilgan nomerlardan bemalol savdoni qilib boshlang. Mana yana bitta savdo.